Eski haydovchilik guvohnomasini almashtirish muddati uzaytirildi. 2010-yilgacha bo'lgan davrda berilganlari 2023-yil 31-martgacha, 2010-2012-yillarda berilganlari esa 2023-yil 30-iyungacha. 2013-2015-yillarda berilganlari 2023-yil 30-sentyabrgacha. 2015-yildan keyin berilganlari esa 2023-yil 31-dekabrgacha. Shuningdek, hukumat qarori bilan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari ular nimalardan iborat? Bu haqda muxbirimiz Doston Ismoilov so'zlab beradi. Kecha hukumat qarori bilan yo'l harakati qoidalari tasdiqlandi. Unda bir qator normalar belgilangan bo'lib, mazkur yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari joriy yilning 1-mayidan boshlab amalga kiritiladi. Ushbu hujjat bo'yicha mutaxassis bizga batafsil ma'lumot berdi. Endilikda ana shu qarorgasdan 1-mayidan boshlab poytaxtimiz Toshkent shahri Nukus shahrida aholi gavjum joylarda harakat ko'p joylarda transport vositalarining 60 tezlikda harakatlanishi belgilanmoqda. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablarda 300 metr bo'lgan masofada transport vositalarining tezligi soatiga 30 km tezlikda harakatlanishi, mahallalarda, uydaxalarda soatiga transport vositalarining 20 km tezlikda harakatlanishi belgilandi. Bundan tashqari ko'rishimiz mumkinki, transport vositalarining egalari qayrilish joylarida bir qator noqulaylik tug'diradi, ya'ni endilikda transport vositalarining qayrilish joylarida ana shu qayrilish joylarining 30 metr masofasida transportni to'xtatishi taqiqlandi. Yuk tashiydigan transport vositalari tomonidan transport vositasini boshqarish jarayonida istisno tariqasidan tashqari holatlarda faqat yo'lning o'ng tomonida harakatlanish belgilandi. Bundan tashqari haydovchining yonidagi old o'rindiqda o'tirgan yo'lovchilarning ham xavfsizlik kamar taqishi majburiy etib belgilandi. Faqatgina homilador ayollarda salomatlik xavfsizlik kamariga to'g'ri kelmaydigan faqatgina tibbiy ma'lumotnoma bo'lgandagina xavfsizlik kamari taqmaslik huquqiga. Bundan tashqari transport vositasini orqaga harakatlanish vaqtida va ana shu taksi haydovchilariga ham xavfsizlik kamari taqish majburiyati belgilandi.